Yurtdoshlar, charchamay, ro'za oyida mana bizda bonus bor. O'shaning uchun mana yana yangilik qilib video qilib tashlayapmiz. Bizni turgan joyimiz Namangan shahar Kalsoydan kelishda 10 kilometrdan keyin bu yoqda Jamashu, Zadarya, To'raqo'rg'on qilib Shahand yo'lidan kelishda Shahanddan keyin 5 kilometrdan keyin, Shahanddan keyin 3 4 5 kilometrdan keyin biz Ansor bilan Pisharkalarimiz mana yetkazib ikki tomonga ag'daradigan 0.25 kuba pisharkalarimiz, turbo motorlar qo'yilgan 0.25 kuba Ansor bilan yetkazib olib berishimiz bilan 3 million 600 ming so'mdan garantiyalarimiz bor. 2 oy motor isib qolsa, kuyib qolsa 3 million 600 ming so'm. Pisharkalarimiz, kabellarimiz uzun zakazga bo'lgan, ikki tomonga bemalol ag'daradi, ikkala tomonga ham. Pisharkalarimiz, grabikalarimiz narxlari 3 kilovattligi 2 million 600 ming so'm, 4 kilovatligimiz 2 million 800 ming so'm. Xonadoningizga boradi, chiqarib ko'rsatamiz. Yoqsa like bosasiz, yoqmasa o'zingiz aytasiz. Telefon qilaverasiz. Bunisi 4 kilovatli grabikalarimiz, mana bu 3 kilovatli grabikalarimiz. Mis motorlarimiz 3 million so'mdan, alyumin motorlarimiz 2 million 800 ming so'm, 4 kilovatlilarimiz. 3 kilovatlik mis motorimiz 2 million 800 ming so'm, 4 kilovatlik mis alyumin motorimiz 2 million 800 ming so'mga uyingizga yetib boradi. Xizmat bo'lsa telefon qilasiz. 2 dona Ramazon oyida bonus, 2 dona olgan odamga, mahallada 2 dona olgan odamga bonusiga, aksiyasiga mana motorlarimiz. Faqat Ansordan bunaqa. Qo'lda qilmaydigan, tishlar qayrilmaydigan. Bizda Xudo xohlasa tishiga, boshqasiga garantiya beramiz. Pichoqlariga 2 dona drablik olgan odamga bonusga ketaveradi. Kelishi mahallamdan faqat shoshilib qolasizlar. Ro'za oyida aksiyalarimiz ketyapti. Chiqarib ko'rsatamiz. Setkalarimizni beramiz molga, qo'yga, bug'doyga, makkaga yarma, kepak qilib beradi. Bu yoqda aravalarimiz bor. Damas balon qo'yilgan. Damas balonlari qo'yilgan. Hachimlik haligisida qo'yilgan, pachimliklari bor, almashtirishlari ham tokini almashtirib, bemalol yana qachondir almashtirish kerak bo'lsa, bemalol almashtirib, bitta bolt bilan bo'shaydi, almashtirib. Mana ishlaveradi, mustahkam bo'lgan qirg'ildirali aravamiz bor. Narxlari 650 ming so'm mana. Qirg'ildirali aravamiz narxlari 650 ming so'm. Katta aravamiz narxi 1 million 200 ming so'm. Katta aravamiz narxi 1 million 200 ming so'mga Xudo xohlasa telefon qilishaveradi. Ekrandagi nomerlarga like bosib, telefon qilib, подписка bo'lmagan bo'lsalaring, подписка bo'lib qo'yasizlar. Bizni Ansor drabilkalarimiz reklama qilmasdik, endi hozir reklama qilyapmiz Ramazon oyiga mana bonus aksiya borligiga reklama qilyapmiz. Drabilka kerakmi, mishalka kerakmi, xizmat bo'lsa telefon qilaverasizlar. Hamma narsamiz bor, yem aralashtiradigan, makkaga keladigan hamma narsa bor. Telefon qilishaveradi.